Atalmış Şinjan Uyghur Abdunum Rayonluq hökumətinin rəisi Erkin Tunyazның Angliya, Fransiya, Belgiya qatarlıq dövlətlərə qıldığı ziyarəti əməldən qaldırılğan. Amerikadakı siyasətçi Tori 2 ayının 13-cü gün xəbər verib, Erkin Tunyazның aldınqı həftə güclük davrına bolğan və kişilik hüquq təşkilatlarının qarşılıqqa uçurğan ziyarətinin əməldən qalğanlığını bildirgan. Bu xəbərdə aytilishicha, Xitoyning Fransiya və Belgiyada turishliq elchixonasi Erkin Tunyazni kutib olish faoliyatini kun tartibida o'zgarish bo'ldi degan sabab bilan kechiktirgan. Erkin Tunyazning Yevropaga keldiganligi kishilik huquq masalasiga ko'ngil bo'ldigan siyosatchilar va kishilik huquq tashkilotlarining noroziligiga uchragan bo'lib, ular Yevropaning Erkin Tunyazni, ya'ni millionlagan Uyg'urlarga planliq, sistemalik ziyonkashlik qilayotgan bir hukumatning amaldorini izzat ikrom bilan kutib olishidan andish qilgan ham kuchli qarshilik bildirgan. Xalqaro kechirim tashkiloti, Xalqaro kishilik huquqni kuzatish tashkiloti qatorliq organlar bayonot e'lon qilib, agar Erkin Tunyaz kelib qolsa, Yevropa davlatlarining uning insoniyatga qarshi jinoyatga sherik bo'lganligi masalasini yuzaga selishi va Xitoy hukumatidan hisob so'raydigan maydonini ifodalash kerakligini o'ttirib qo'ygan. Xalqaro kechirim tashkilotining bildirishicha, Xitoy hukumati Yevropa bilan munosabatini yaxshilash, kishilik huquq dialogini Xitoyga foydali tarafga burash uchun Erkin Tunyazni ziyorat qildirmoqchi bo'lgan. Ammo Yevropa davlatlari uchun aytganda bu kishilik huquq masalasida bir qadam oldiga mangdigan va Erkin Tunyazni xalqaro qonun organlari bilan uchrashtiradigan yaxshi fursat ekan. Kishilik huquqni kuzatish tashkilotining bayoniga qaraganda, Amerika 2021-yili 12-oyda Erkin Tunyazni kishilik huquqni dafsana qilishda o'ynagan roli sababli jazolagan. Hamda Angliya bilan Yevropa ittifoqi Erkin Tunyazni boshqa Şinjan amaldorlariga o'xshash jazolashi, Yevropaga kirgizmaslik kerak. Chunki ular Sharq Turkistonda hali ham insoniyatga qarshi jinoyatlarni sodir qilmoqda. Atalmış Şinjan Uyghur Abdunum Rayonluq hökumət yaqında açqan bir xizmət yığınında Uyghur məcburi əmgəki çetişlik bolğan sahələrinin öz içigə alğan 8 çoğ kəsbi işləp çıxırış topunu tərəqqi qıldırdıqanlığını bildirgan. Tangirtaq To'rining xabariga qaraganda, bu yil Sharq Turkistonda neft, tabiiy gaz boyligini charlash va ichish, olefin, orin kesib zanjirini yetildirish, yuqori darajalik poliolefin, qurilish plastik materiali, yuqori iqtidorli tala qatorliq mahsulotlarni zo'r kuch bilan taraqqiy qildirish, neft, tabiiy gaz ishlab chiqarish, pishiqlash turlarini zo'raytirish, ko'mir elektr, ko'mir ximiya sanoati kasbi, paxta va to'qimchilik, kiyim-kechak kasblar to'pi, oshliq, meva-cheva ishlab chiqarish qatorliq 8 cho'ng kasbiy ishlab chiqarish to'pini zo'r kuch bilan kengaytirdi ekan. Xitoyda umumyuzlik yo'li qo'yilgan intayin qattiq Xitoy virusi yuqum tadbirlar tufaylidan Xitoyda iqtisod chekingandan keyin atalmış Şinjan Uyghur Abdunum Rayonluq doiralar arqa-arqadan yig'in ichib, Sharq Turkistonda Xitoyni ta'minlaydigan energiya, oshliq, meva-cheva bazasi, qo'y-kala boqmachilik bazasi deganlarni kuchab ta'kidlamoqda ekan. Yuqorida tilga ilingan cho'ng kasbiy ishlab chiqarish to'pining mutlaq ko'p qismining Uyg'ur majburiy emgakiga chetishlik bo'lgan paxta va paxta buyumlari, to'qimachilik, Amerikaga kirish cheklangan kun taxti yasashda qo'llaniladigan metallar bilan munosabatli bo'lishi diqqat qo'zg'agan. Buningdan sirt yana Sharq Turkistondagi ko'mir sanoatining rivojlantirilishi mo Sharq Turkistonning muhit bulg'anishini texim ilgari suradiganligi mo'ljallanmoqda ekan. Cumhur Reisi Erdoğan 10 viloyatga ta'sir ko'rsatgan asrning ofati, yer tevrashga munosabatlik ministrlar kengashi yig'indan keyin bayonot berib, bu qitimqi yer tevrashga dunyodagi barliq mutaxassislarning birdek cho'ngligi, vayron qilish kuchi jihatda favqulodda tabiat hodisasi deb qarayotganligini bildirgan Erdo'g'an, yer tevrashda qazo qilganlar sonining 35418 ga, yaralanganlar sonining 105505 ga yetganligini bildirib, yaralanganlarning 13208 ning davolanayotganligini bildirgan. Xarobalikka aylangan 19 mingdan ortiq binoning 15 mingning tekshirilib bo'lganligini qayd qilgan. Dunyodagi har qaysi davlatlar Qahramonmaraşni markaz qilib yuz bergan yer tevrashlardan keyin qilingan yordamlar doirasida yangi yordamlarni avatishga boshlagan. Turkiyaning Varashavada turishliq bosh elchisi Cengiz Kamil Fırat Polshaning bu asrdagi eng cho'ng baloyi ofat deb atalgan Qahramonmaraşni markaz qilib yuz bergan yer tevrashlardan keyin qilingan yordamlar doirasida yangidan generator, adyal va qishliq chidirdan boshqa ba'zi dorilarni Turkiyaga avatganligini aytgan. Iroq hukumati mo yer tevrashlardan keyin Turkiyaga 30 ming tonna yiqilg'i avatishni qaror qilgan. Amerika Tashqi ishlar ministrligining Yevropa va Yevropa Osiyo ishlariga mas'ul muavin maslahatchisi Erika Olson Qahramonmaraş yer tevrash ofatlari to'g'risida ma'lumot berganda, Amerika hukumatining 85 million dollarlik yordamidan boshqa xususiy shirkatlarning ofat rayonlariga 50 million dollardan ortiq yordam qilganligini qayd qildi. Amerika Tashqi ishlar ministrligining muavin bayonotchisi Vedant Patil Turkiyaga yordam qilishni davomlashtirayotganligini bildirdi.
NATO'nun İtalya Napoli shahridagi Birlashma Qo'mondonlik shtabi bayonot e'lon qilib, eng oz deganda 1000 konteyner uyni Turkiyaga avatish tayyorligini boshlayotganliklarini qayd qilib, bu konteynerlarning dastlabki qismining kelar hafta ichida Turkiyaga avatilganligini bildirgan. Saudiya Arabiston Turkiya va Suriyada ofatning zidiga uchirgan rayonlarga 3000 konteyner uy avatilganligini bildirib, insonparvarlik yordamlari markaziga qarashli Saham munbirining Turkiya bilan Suriyadagi ofat rayonlari uchun to'plagan yordam miqdori 355 million 192 ming riyalga, taxminan 94 million dollarga yetganligini ta'kidlagan. Yevropa parlamentida 2035-yildan boshlab Yevropa ittifoqi davlatlarida yangi benzin va dizel avtomobillarining sotilishini cheklash qonun taklifi tasdiqdan o'tgan. Fransiyaning Strasburgda o'tkazilgan Yevropa parlamenti umumiy kengashida avtomobil va yenik savdo avtomobillariga yangi karbon qo'yib berish o'lchami belgilaydigan qonun taklifi ovozga qo'yilib, Yevropa ittifoqining klimat nishoniga mos holda yangi avtomobillarga karbon qo'yib berish o'lchami belgilaydigan bu qonun 340 qo'llash, 279 rad va 21 betaraf ovoz bilan ma'qullangan. Buningga asosan 2035-yildan boshlab Yevropa ittifoqi a'zo davlatlarida setiladigan barliq yangi avtomobil va yenik savdo avtomobillari cho'qim karbon qo'yib berish nisbatini 0 ga tushirish kerak ekan. 2030-yilda bulg'ashni tuvanlatish nishoni avtomobillar uchun 100,55%, minibuslar uchun 100,50% bo'ladi ekan. Avtomobilning butun umr bo'yicha qo'yib beradigan karbon nisbatini baholash uchun yangi metod ishlatilib, bulg'ashning cheklik holga keltirilishi kafolatli qilindi ekan. Bu belgilama Yevropa yeşil sodasining bir qismi bo'lgan va 2030-yilga qadar karbon qo'yib berish nisbatini oz deganda 100,55% azayishni maqsad qilgan 100,55% ga moslashish qonun taklifi ichidan o'rin olgan ekan.